Assalomu alaykum. Chimyon o'z kanalining aziz obunachilari uzoqdan bizga uzatib borayotgan akalar, ukalar, opalar, singillar, barchalaringga kun xayrli bo'lsin. Hafta kuniga chorshanba. 6 dekabr 2023 yil. Farg'ona viloyati Quvvat tumani Akbarobod qishlog'idamiz. Masjid yonida, Akbarobod sentr masjid yonidamiz birodarlar. Katta jome masjidini sotiladigan ikkita Jaydar sigirlar bor ekan. Ikkalasi ham yosh sigirlar, bo'ylari biru. Hammasini nima qilib aytib beraman? Bittasini bolasi Xonajon, bittasini bolasi Navoz tepadimi? Narxlar bilan tanishaverasizlar, hozir ko'chaga chiqqanda bo'ylarini aytamiz. Videolarimiz yoqsa like, yoqmasa ham like bosib kanalimizga mehmonlar ekraningizning o'ng tomonida turgan obuna bo'lishni bossangiz, biz kiritayotgan videolarni muntazam ravishda kuzatib borishga muyassar bo'lasizlar. Hozir bir ko'raverasizlar mollarni, sovib ham oxiridir sovib ko'rsatib beramiz. Yoqqan bo'lsa talash to'g'ri savdolashaverasizlar. Zo'r bo'ladi, aytilayotgan narx xudo xohlasa muhim emas. Ko'chaga olib chiqib, ertalab ko'rsatib qaytarib olib keling, ertaga belaymiz, yana. Xo'p, birodarlar, mana. Sigir chiqdi. Bu yangi tug'ibdi-a? Yangi tug'ilgan. 5 kun. 5 kun. Shu sigirni birodarlar, ashu yangi tuqqan, yoshligini ashu turishidan qanaqa qilib bilsa bo'ladi, aytaymi? Bolajonligidan bilsa bo'ladi, bolajonligidan. To'g'rimi? Sigir 5 ta, 6 ta tuqqandan keyin sekin-sekin beparvo bo'lib boraveradi bolaga. Ikkinchi bolasi bo'lsa. Bolasi qanaqa? Hali pandan bolasiga o'xshar ekan. A? Panda, pandachaga o'xshar ekan. Kindilar tushmayapti, 5 kunlik o'g'izdan chiqqan. Ikkinchi bolasi tushovi yo'q, yeb ichi yaxshi, to'g'rimi? Zo'r aka. Ha, Shojaxon o'rtog'ini molik ekan o'rtoqlar, birodarlar. Mana. Xudo xolasa puli yengil bo'ladi, yangi ro'zg'orlarga ham bo'laveradi. Bo'laveradi, hamma ro'zg'orlarga bizga sut bo'lib tursin deydigan ro'zg'orlarga Lübeyge bol uğra. 7 litre soğulayım. 7 litre. Ha, yakışı. 7 litre soğulayım. Ne maddi siz? 7 litre soğulayım ki o yani. İki alası yana? Ha. Cübük 14 litre agen de bunlar ha? Olası ha, 14 litre. 7 talep 14 litre, keçip et 3 litre. İki mahalgisi, 7 talep keçip et 7 litre agen. Buradalar Ali, bir mahalgisi 7 litre bas. Uzun uzun mesli caydar sigir. Yuvaşlığını az kuramız. Narkı ne çıpır? Narkı, narkı. Yapıştırıp, yapıştırıp, op kaçmayın. Bozorda Yozovon bozorida nech pul siz ajratdim shuni deyavering. 14.5 million aka. 14 million 500 ming kami bor. Kam bo'lmaydi. Yo'lda qilaylik. Gap yo'q. Zo'r edi. Baq tirichlik baqami? Bu o'rtaqsam ha? Tirichlik, tirichlik. O'rtaqsam. Ovozlarni tug'dirib sotadi. Ovozligida olgan bular. Ha, ovozligida olgan. Yaxshi, yosh sigirlar do'stlar. Sizlar yoshidan olavering. Aldansan yoshiga aldan degan. Chinimi? Chini ko'rsatmay qo'yavering. Qaychiga? 6 ta turdi. 6 turdi aka. Ha? Ya 8 tami. Yo'q. Bildimmi? Nech pul narxi? 14.5. 14 ekan, ha, Shojaxon, ha? Ha? Dirs 14. Bo'laveradi, 14 million. Tirishdi bilan. 14 million kami bor. Bo'yini aytaman, birodarlar, bo'yi 120 sm, 25 sm plus minus bo'lgandan keyin molchekanu demanglar. Bulardan vaqtini olmanglar, o'zlaringni ham vaqtlaring ketmasin, to'g'rimi? Zagolat tashabering. Zagolat tashaberasiz. Nasiyaga bermang. 120 dan balandroq ekan. Ha? 120 dan balandroq ekan. Ketdi. Olkir narigisini ko'rsatib sog'amiz. Darro sog'amiz hozir. Yozomon bozoriga bordik birodarlar. Yozomon bozoridan kelganimga qadar soat 11 ga yaqinlashib qoldi. Hop. Ikkinchi sigir birodarlar. Buni sir bolasidan ovoz. Ayg'lanmang. Bu kattaroq ekan, ha? Bir haftalik bo'ldi. Bir xil, shu 4 kunligi ham sezilyapti-da yurishidan ham, ha? Qani tortyapti yorg'amchini. Buzaman deyapti-ku. Shox chiqib qolsa uzaman, buzib tashlayman molxonangni, qo'yxonangni. Tirsaklar ham baqqot zo'r, orqalar ham zo'r ekan-e. Qarang. Jonivor qarang. Shukalan, katta ovoz bo'lgan. Ilohim ikkalasi ham yaxshi joylarga sigir bo'lsin. Tepmaydi-ku u ham, ha? Sussa, tepsa, yemasa, ichmasa qatar olaverasiz. Endi sutini desam
Bu hali üstüge gayret etsiniz, bir işe anıq da bir. 7 litre diyapız, 7 litre, 8 litre, 6 litre de üstüde. 7 litre de aşama beri yaptı. 6 litre, 7 litre, 8 litre diyor ya. Ha? Şuraya kadar bol olur. Ha. Bir adı ki o. Yemez içmesi üstü değil de bizi. Kaç dakika? Kesel bozu. Çır öyle gene tu ne? Bu ne? Şu an kısar köttük bit gene gene. Bir yem iki gene. İki, 6 küre. Küre yem. Bilin tutup diyor. Ne çıpıl diye miyiz bunu? Ocakken bunu zikiye 15 yere mi yiyiz? Bolasdan no bas. No bas bolas. Ha bolasdan basın hesabı gel. Videonun hesabı gel bu sen. İkilen jubla bas gelince kaç çakı veres? Geliştirip veren. Kan an jubla bas an çakı veres mi? Veren. Az çok sen davul bunu kiri şöyle lide. Ha bunu 15 lira kastla ha şu zaman ha? Bu diğer saatte mi ocak 15? Ya yine de 15 diyor iyi 15 lira o zaman da. 29 milyon bulan. 15 milyon. Alohida alohida 14 15. Aha. Jubiga. Jubiga ham kelishtirib beramiz. Arzon qilib berasiz? Beraman. Narx aytmay qo'yaymi jubiga? Yo'q, tushib beraman. Bo'laveradi. Kirib sog'ib beramiz hozir, ha? Ashaqqa aytinglar, bir yetarib aylantirib keling. Bir yurishlar, ko'rishib olsin. Ha, bo'ldi, bola. Bolasin tirsak baquvvat ekan. Qarang. Dastavka qilib olib borib berasizlar, malik. Hozir vodiy o'ylab olib o'tirib beramiz. Jubiga xos sog'ib, jolangan bola. Gap yo'q, sog'amiz hozir. Bolasan qani? Bolas zo'r ekan shuni. Bolas yo'mi? Baquvvat namosi bo'ladi, xudo xolasi. Ketdi. Ha, bo'ldi, sog'ib ko'rsatib beraylik. Idirib turib ekan ham dinglat sog'ib tashlaymiz. Hop. Mana birodarlar, mana buni ham idirib bo'laydi dedik. Mana buni ham idirib bo'ldik. Yuvoshlarga gap yo'q. Ha, zo'r. O'ylari buni 20-25 plus minus, mana ham ah, muzikam. Ha shu muzikamni so'rab Telegramdan ham yozishdi-da, tashab bering deb. Vaqtim bo'lmayapti shunga. Sog' o'tiravering, sog'. Aka syomkadaman, qaytarib yuboraman, aka bo'g'ilmay turing. Ey, yozuvondan qaytdim, aka. Aka syomkadaman, qaytarib yuboraman. Küçükler yan zor hakem. İki tane zor. Hı hı. Bir sakat ara olur aslında. Bir sakat üç sakat olur hakem. Tamam. Hadi. Hani ha. Soğuk hani. Bana. Yırtar hakem bana ortak izlem soğuştu. Boru. Ben. Sağcağın, ortağı zırtıklar eken sağmış. Aparat, duyuyor ki. Sevgiye karan koyuyor bence. Sağcağın, turun durun izden. Nari mi oldu, sağ kursatı verin bunu, kin sağa orayın. Sağ almaya yapışır. Sağ kursatı verin. Sağ şey var adam, onlar mı? Sağ bu, hemen. Hemen. Sağ ben de alayım, ilk oynayayım. Hemen. Yuvaşları zor, buradalar yuvaşları göstermesin yakışı. Burası Ali, bitti mahalle değil olsa böyle oradık sigirlere. Gene çocuk mu? Turoni, nomer deytinglar. Hozir qaytarib yuboraman, nima? Maqsudjon. Hozir, hozir qaytaraman. Sog' bo'ling. Sog' bo'linglar, sog' bo'linglar. Siz uni, men buni. Ha, sog' bo'linglar, davom ettiraveringlar. Telefon raqam deytinglar. Aka, 94lik. 94lik. 280. 280. 2500. 2500, telefon qilaverasizlar. Menga qasin sallashni o'ylayapsizlar, bolasi novoz kelyapsa buni tanlanglar. Bolasi qonajim farqi yo'q, desalar buni tanlanglar. 14 million 5 million kami bor. O sigirlar yuvoshligi zo'r ekan. Yeb ichi yaxshi? Zo'r ekan. Yeb ichi yaxshi, yetgan narsalarni ko'rsatib qo'yaymi? Mana mana. Mana selos. Selosga somon kepi, kunjara aralashtirib berishib o'radi mana.
Maşhola. Mana. Şah Jahon janoblari bo'ldi. Tutyaman qo'yib olgan ekan shumaringiz, ha? Qo'yib olgan. Birodar bolasini ovoz tutib qo'yib bo'ladi, mana bolani endi ko'ring mana yaqindan. Bu ham siz mana soqish bor, mana soqish boring Shah Jahon. Bor yana. Bolasiga qo'lib olaman. Bo'laveradi. Harakatsiz emas. Zo'r. 6 litr, 7 litr aniq beradi, aloqasi yo'q. Telefon raqamlari ekranda ikkita nomer qo'yib qo'ydim. Shunda telefon qilaverasizlar, ikkoviga ham. Telegram orqali akasi tashab beradi. Hurmatli opa-singillar, kelaverasizlar, bostirib kelaverasizlar adresni olib. Kelib, mana tetalab ko'rib, yoqsa-nusini yoqmasa bunisini qilib xohlaganini olib ketaverasizlar. Bo'laveradimi? Nimalar, kelishaveradi. O'sha Quvvat tumani Akbarobod, Akbarobod sentrida masjid bor, jome masjidi, to'g'rimi? Quvvatdan kelaverishda chap qo'lda Marg'ilon toshloqdan kelishda o'ng qo'lda. Osha adres. Hop. Bo'ldi. Turaveri. Ya. Bunisiniki, mana bunisiniki degandek. Mana shu sigirlar. Telefon qilaverasizlar. Kami bor, yemasa, ichmasa Sussa tepsa qaytarib olinaveradi, aloqasi yo'q. To'g'rimi? Dastavkalari bepul, uzoqda turib pul tashlasalaring shot raqamlari ham bor. Shot raqam orqali ham borib berilaveradi. Faqat zakolat tashlash kerak. Mana zakolat tashlash. Qolgan kam kursini borganda berilaveradi. Barakadan keyin qaytish yo'qmi? Videolarimizda so'zlarimizda xato va kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, manzur tuting, qaddingiz va qadringiz baland bo'lsin. O'zingizni o'zingiz uchun qolaversa, yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling, unutmang. Biz yana uchrashamiz, salomat bo'linglar.